Elektrolitik dissotsiyalanish 15-chi test. pH qiymati 1 ga teng bo'lgan 500 ml eritmaga necha gram natriy gidroksid qo'shilsa, pH qiymati 12 ga teng bo'ladi. Demak, pH qiymati 1 ga teng degani vodorod ionining konsentratsiyasi 10^-1 bo'lishi kerak. 10^-1, ya'ni bu 0,1 mol taqsim litr bo'lishi kerak degani. Endi eritmaning hajmi 0,5 litr. Bu yerdan kelib chiqadi 0,05 mol vodorod ioni bor eritmada. Endi shu eritmaga natriy gidroksid qo'shish kerak. Ya'ni gidroksid ionlari qo'shilishi kerak. Gidroksid ionlari vodorod ionlari bilan ta'sirlashib, eritmani birinchi neytral holatga keltirib oladi. Bu yerda 0,05 ga 0,05 ta'sirlashsa, eritma neytral bo'ladi, ya'ni pH 7 ga teng bo'ladi. Endi pH 12 ga teng bo'lishi uchun pOH 2 ga teng bo'lishi kerak. pH teng 12 bo'lishi uchun pOH 2 bo'lishi kerak, chunki ikkalasining yig'indisi 14 bo'lishi kerak. pOH 2 degani konsentratsiya 0,01 bo'lishi kerak, ya'ni 10^-2 bo'lishi kerak degan. Endi eritmani hajmi o'zgarmayapti deb olishimiz kerak bu yerda. Demak, 0,5 litr eritmada 0,01 bo'lishi uchun 0,0, demak, yana 0,5 mol ortiqcha OH bo'lishi kerak. Demak, 0,005 buni neytral qilish uchun qo'shilishi kerak va yana ortiqcha mana shuncha miqdorda qo'shilishi kerak. Hammasi bo'lib 0,055 mol qo'shilishi kerak natriy gidroksiddan. Buni endi 40 ga ko'paytiramiz. 40 gramga shunda massasini topamiz. Demak, bu yerda 2 gram chiqdi. 2 gram A varianti.